Bu mening yurtim telekanali va xushko'rdik ko'rsatuvi sizlardan esa har doimgidek Manu Chexar Qalandarzoda. Assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, fursatdan foydalangan holda barchangizni muborak Ramazon oyi bilan chin qalbimdan tabriklab qolaman. Aynan mana shu muborak oyda xushko'rdik jamoasi Saudiya Arabistoni bo'ylab sayohat qilishni rejalashtiryapti. Bilamizki, hurmatli yurtboshimiz Saudiya Arabistoniga tashrif buyurdilar. Va aynan mana shu tashrifdan keyin bizni yurtdoshlarimiz uchun juda ko'p qulayliklar yaratildi. Va mana shu imkoniyatlardan, mana shu qulayliklardan biz ham unumli foydalangan holda Saudiya Arabistoniga safar qilamiz. Ishimizni esa turfirmadan boshlaymiz. Qani, boshlaring bo'lmasa. Tavsiya qilishdi. Shunaqa ekan, aynan bu safarimizni sizlar bilan amalga oshirmoqchimiz, xudo xolasa. Xush kelibsiz. Fayz Turizm Tashkentni tanlaganingiz uchun kattakon rahmat. Bizga shunchalik ishonch bildirganingiz uchun rahmat. Biz guruh bo'yicha ishlaymiz. Guruh yaramiz ham, ham odamlarga individual, ya'ni yakka tartibda ham ishonib boramiz, xizmat ko'rsatish borasida. Ko'ngliga to'ladigan darajada xolasa amalga oshirishga harakat qilamiz. Rahmat, faqat bir savoldi. Safarni birga amalga oshirsak bo'ladimi? Birga amalga oshirsak baholasa bo'ladimi? Sizlarni o'zim olib borib, o'sha o'zim aylantirib, o'sha nima kerakli xizmatlar bo'lsa o'zim harakat qilib, ko'ngillar to'liq baholasa borib kelamiz. Xudo xolasa. Demak, hurmatli yurtdoshlar, biz safarimizni Yunusobod tumanida joylashgan Fayz Turizm Tashkent bilan xudo xohlasa amalga oshiramiz. Yana bir narsani so'rashim kerak. Bu menga ham qolaversa, hurmatli yurtdoshlarga ham tushunarli bo'lardi. To'lovni faqat naqd amalga oshirish kerakmi? Yo'q, bizda naqd va plastik kartalar orqali to'lovni amalga oshirishingiz mumkin. Ha, tushunarli. Demak, kelishib oldik, hurmatli yurtdoshlar. Biz aynan Nutlo bilan nasib bo'lsa, aeroportda ko'rishib, safarimizni boshlaymiz. Aka, sizga rahmat. Aka, salomat bo'ling. Yaxshilik ko'rishingiz. Ko'rishguncha. Xayrlar aka, salomat. Siz xohlasangiz Toshkent Jidda yo'nalishi bilan, xohlasangiz Toshkent Dubay Jidda yo'nalishi bilan, xohlasangiz Toshkent Istanbul Madina yo'nalishi bilan uchishingiz mumkin. Biz oxirgi yo'nalishni tanladik. Sababi esa bu yerda, ya'ni Istanbul aeroportida o'tgan safar ko'rsatishga ulgurmagan bir narsa bor edi. Aziz yurtdoshlar, mana biz Istanbul aeroportiga yetib keldik. Toshkentdan roppa-rosa 5 soat uchib biz Istanbul aeroportidamiz. Hali vaqtimiz bor, yo'limiz hali davom etadi. Xudo xohlasa, ya'ni 3 soatdan keyin biz Madinaga qarab yo'l olamiz. Ungacha esa mana bu yerdagi kichkina muzeyga kirdik. Bu ham bo'lsa, nimaga aynan bu yerga kelganimizning asosiy sababi esa bu yerdagi rasmlar juda ham noodatiy tarzda chizilgan. Ya'ni oddiy zamoklardan foydalangan holda mana shunday insonni suratini chizishga harakat qilingan. Mana bu esa qog'ozlardan, rangli qog'ozlardan foydalanilgan. Bunisi ham bunisi esa oddiy matolardan foydalangan holda mana shunday suratni chizishga harakat qilingan. Endi bu chizilgan deymizmi yoki qanaqadir bir mahorat bilan o'sha rang tanlangan deymizmi, xullas inson aksiga juda ham o'xshaydi.
Mana endi Madina shahri taraf yo'l oldik. 3 soat parvozimizdan so'ng biz manzilga yetdik. Madina shahrining tarixiga biroz to'xtalib o'tamiz. Shaharga asos solingan vaqt ma'lum emas. Shahar Madinai Munavvara, Nurafshon shahar, al-Islom, qalb al-Islom, dor al-Islom. Dor as-Sunna kabi 95 dan ortiq nom bilan ulug'lanadi. Qadimda Yasrib, Yatrib deb atalgan. Milodiy 2-chi asrda yashab o'tgan grek olimi Ptolemey o'z jo'grafiya deb nomlangan qo'lyozmasida bu shaharni Yatrippa. Vizantiyalik Stefan esa Yatrippa polis deb atagan. Yasrib nomi bilan u Qur'oni Karimda ham qayd qilinadi. 622-yilda arablar ko'chib o'tishganidan so'ng Madinada musulmon davlatchiligiga asos solinadi va u birinchi poytaxt sifatida e'tirof etiladi. Madina shahri ko'plab hokimiyat o'zgarishlarini boshidan kechirdi. Dastlab mintaqada arab yahudiy qabilalari Avs va Xazrajlar tomonidan nazorat qilingan. 622-660 yillar davomida Muhammad va Rashidunlar hukmdorlik qilgan. Undan keyin Misr mamluklari davlati tarkibida bo'lgan. 1517-1805 yillar Usmoniylar saltanati hukmdorlik qilgan. Shuni aytish joizki, Usmoniylar bu joylarga 2 bora hukmdorlik qilganlar. Ikkinchi bora esa 1840-1918 yillar davomida. Va nihoyat 1925 yildan hozirgi kungacha Madina zamonaviy Saudiya Arabistoni podshohligi tasarrufida. Aziz yurtdoshlar, va nihoyat biz Madina shahriga yetib keldik. Hozir biz turgan joy bu Masjid Nabaviyni oldi tarafi va bu yerda juda ham mehmonxonalar ko'p. Agarda siz safaringizni Faiz Turizm Tashkent bilan amalga oshirsangiz, siz mana shu mehmonxonaga joylashasiz. Bu mehmonxonaning nomi Haya Plaza deb nomlanadi. Masjid Nabaviydan atigi 1 daqiqalik yo'l. Mana mehmonxona. Mana Masjidul Nabaviy. Agarda siz bu mehmonxonani oldi tarafdan chiqsangiz, 309-chi eshikdan kirasiz. Orqa tarafni aylanib o'tadigan bo'lsangiz, 307-chi eshikdan kirasiz. Tasavvur qiling, mehmonxonangizdan Masjidul Nabaviy 1 daqiqalik yo'l bo'lsa. Qanday ajoyib. Agarda bu mehmonxonaning xonalari haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, juda ham noodatiy. Nimaga deganda 400 ta xona bor. Tasavvur qilyapsizmi, mana shu mehmonxonada adashmasam hozir 10 qavat 400 ta xona bor. Bu degani har bitta xonada 4 kishi joylashishi mumkin. Madinai Munavvaraga, Makka-i Mukarramaga ko'pchilik ziyorat uchun keladi va odam juda ham ko'p bo'lganligi uchun 2 kishilik xonalar topishning deyarli iloji yo'q va qimmat ham bo'ladi bu. Xullas, Madina bo'ylab sayohatimizni davom ettiramiz.